Assalomu alaykum. Saida Mirziyoyeva. Men Namangan viloyat 3 tumandaman. Saida Mirziyoyeva. Sizga murojaatim Namangan viloyat 3 tumanida shuncha payt mana qonuniy zeks bilan yashab keldim. Namangan viloyati xotin-qizlar Dinaroyiga, Saidaxon oyiga murojaat qildim. Murojaatlarim lekin qabul bo'lgani yo'q. Doim qabullarga boraman, o'rganib chiqilmadi ham, chora ham ko'rilmadi hech qachon. Qaysilarim doim ta'zim va zo'ravonlik uchrab kelganman. Lekin bu bo'yicha bir necha marta murojaat qildim, lekin natija bo'lgani yo'q. Namangan viloyati 3 tumani birlashgan keskin yo'l mahalla idorasiga borib murojaatimni hal qilib berasizlarmi? Chora ko'rib berasizlarmi? Murojaatim bo'yicha o'rganib chiqasizlarmi deb mahalliy tiliga borib aytsam, mahalliy tiliga viloyat tuman hokimi o'rinbosari Anvarjon Jo'rayev, seni haqqing yo'q, sen meni haqorat qilding deb men ustimdan ariza qilib beribdi. Nima endi Saida Mirziyoyeva ayollar yordam so'rab chiqsa nima ustidan ariza qilib beradimi? Hech qanaqa chora ham ko'rmadi. Mana Sultanova Ma'sudaxon qaysingni mana qonuniy zeks bilan turmushga chiqqanman, yo ota hovlisiga, turmush o'rtog'im ota hovlisiga kiritmaydi yoki shu o'zi biz yashab turgan uchastkamiz o'sha Sultanova Ma'sudaxon nomida yo u joy bermaydi. Men turmush chiqqanimdan keyin so'ng 3 kundan keyin qonuniy zeks bilan chiqqanman. 3 kundan keyin dala shiyponiga haydab chiqarib majburiy kirituv bilan kirganman. Bu bo'yicha Namangan viloyati 3 tumani xotin-qizlari Dinarxon oyiga, Namangan viloyati 3 tumani xotin-qizlari Saidaxon oyiga, Namangan viloyati xotin-qizlar Dinaroyxon oyiga uchradim, lekin muammoim hal bo'lmayapti. Qachongacha mana shunaqa bo'ladi? Saidaxon Mirziyoyeva, Tanzila Narbayeva bu murojaatlarimni o'rganib chiqib, menga murojaatlarimni qo'yib berishini mana hozir mana xotin-qizlar qo'mitasiga keldim men. Mana hozir xotin-qizlar qo'mitasiga murojaat qildirmoqdaman. Iltimos, mana shu murojaatimni inobatga olib, voyaga yetmagan go'dagim bilan keldim. Mana mana xotin-qizlar qo'llab-quvvatlash qo'mitasiga kelganman. Mana shu murojaatlarimni o'rganib chiqib